Alaykum, assalomu alaykum, zamonaviy mebel obunachilari. Endi navbatda yotoqxona mebellarimiz, ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, chiroylilardan olib chiqib qo'yganmiz. Modellari Dubay model deyiladi. Xudo xohlasa, bu komplektimizda 8 ta narsasi bo'ladi. Ko'rib chiqishinglar mumkin bir chekkadan. Xo'p, ikkita тумбочка si, спальный si. Xonalarni ham ko'rishinglar mumkin. Yaqinroq olib kelib ko'rsatib qo'yasiz. Moshi material, xudo xohlasa, chachali material deyiladi. Chiralari ham gradusli buriladi, har xil yerga qo'yib qo'ysa bo'laveradi. Ikkitadan eshigi bor. Ножка larni ko'rsatasiz. Temir ножка, plastmassa narsa emas bular ham. Qo'shimchasi stolchigi, oyoq taraflarida sofalari, sofasini ichi ham laminatdan ishlangan bo'ladi. Oyoqlari temir ножка oyoq bu ham. Chekkalari 100% заводской становой кромка da bosilgan. Matraslarimiz ham 3 yil garantiyali. Ikki tomonlama matrasi bo'ladi. Xo'p, trimolarni ham ko'rsatib o'tamiz. Trimolarida ikkitadan tortma, yerlarni ham xuddi shunaqa tortma, ikkitadan eshiklari bo'ladi. Razmerlarga keladigan bo'lsak, 140 santimetrga, bo'ylari 185 плюс минус bo'ladi, xudo xohlasa. Shkaflarga keladigan bo'lsak, shkafimiz razmerlari 240 santimetrga 210 santimetr ishlangan bo'ladi. Bu taraflarimiz женский tarafi, tepalariga telpak qo'ygan narsalar qo'yib qo'yganmiz, har xil narsalar qo'yiladi, joynamozlar. Xo'p, bu taraflarga keladigan bo'lsak, o'rtasi полка, chuqurligi 50 santimetrda ishlangan bo'ladi, seflari ham ancha необычный ishlangan. Xo'p, bu taraflarga keladigan bo'lsak, bu taraflarimiz мужской tarafi bo'ladi, oshon-mosholari ham 5 talik bo'ladi. Shunisini unutmanglar. Xudo xohlasa, magnitlarimiz umuman chizilmaydi. Xo'p, bularimiz yotoqxona mebellarimiz vodiy bo'ylab доставка, установка lari mutlaqo bepul holatda 7 million 600 ming so'mdan bomba chegirma holatda olishinglar mumkin. Soni chegaralangan, xudo xohlasa, vaqtlari ham bir oy davomida qo'yib beramiz, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.